Avvalambor barcha muxlislarni O'zbekiston xalqini Mustaqillik bayrami bilan tabriklayman. O'zim nomidan, jamoa nomidan. O'yinga kelayotgan bo'lsak, Lokomotivda birinchi bahsda o'ynaganimiz, ikkinchi bahsda ham xuddi shunday harakat qildi, ko'proq himoyalandi. Qayta qarshi hujumlarni kutib o'ynadi. Bu g'alaba biz uchun muhim edi, chunki 3 o'yindan beri uydagi o'yinlarimizda g'alaba qozona olmayotgandik. Shuning uchun yigitlarga ham bu qandaydir bir psixologik dalda bo'ldi. Bugungi g'alaba buni barcha muxlislarni, nasaf muxlislarni tabriklayman shu g'alaba bilan va yarim final chiqqani bilan. 14-chi raqamdagi legioner o'yinchi bugun maydonga tushmadi. Bir kun oldin mashg'ulotda kichkina jarohat oldi. Shuning uchun hozir tiklanyapti. Albatta, xudo xolasa, keyingi o'yinlarda maydonga chiqib, albatta jamoaga yordam beradi degan umiddamiz. Masab komandasi 5 ta himoyachidan boshladi. 2 ishlarda ham yana o'sha himoyachini o'rniga himoya tushib, 5 ta himoyachini o'ylashni maqsad qildi. O'zlaringiz bilasizlar, kubok o'yinlari bitta o'yindan iborat. Shuning uchun sxemani, taktikani o'yin davomida o'zgartirish ham bir qanaqadir ma'noda nima deydi, risk bo'lishi mumkin-da. Shuning uchun bizga reja bo'yicha bizda tezkor gol urishimiz kerak edi. Shuningdan bizda mashg'ulotlarda ko'p ishladik, ayniqsa standart vaziyatlarda. И şu rejamizga asosan gol urdik-da. Va raqibni hujumda harakat qilishini kutdik. Albatta, agar raqib hujumga hujum qilsa, bo'sh hududlar ochiladi. Shu uchun nimamizni o'zgartirmadik. O'sha 5 himoyachi bilan o'yinni oxirigacha o'ynadik, chunki yana bir takrorlayman. Kubok o'yinlari bitta o'yindan iborat. Shuning uchun nima deydi? Ehtiyot bilan harakat qildik va hisobni ushlab qoldik. Shuradagi jamoa yarim finalga chiqdi. Hozir 3 ta jamoa qoldi. 3 ta jamoa bundan bahor Sulyonaga. Nasar jamoasi uchun eng qulayli. Endi qaysi qulay noqulayligini endi bilmadim-ku. Baribir hamma jamoa bilan kim tushsa bizaga qurada hammasi bilan o'ynash kerak. Va kerak bo'lsa mana shu qolgan 3 ta jamoa barchasi bilan qaysi raqib tushishdan qat'iy nazar maydonga chiqamiz maksimal darajada. O'tgan yildagi nimamizni rejamiz o'xshab kubokni sohibi bo'lmoqchimiz. Kubok bilan Superliga birinchiligining o'yinlarini farqini nima deb ko'rasiz? Yana bir bor aytayapman, kubok o'yinlari bitta o'yindan iborat. Shuning uchun mana bugun o'zingizlar ham guvoh bo'ldinglar, qanday keskin kurashlarga boy o'yin bo'ldi. Endi chempionat o'yinlari endi u ko'p o'yinlardan iborat. Shuning uchun qayradir, misol uchun raqibingizmi yo sizmi qayradir yutasiz, qayradir ochko yo'qotasiz, u chempionat davomida bu uncha sezilmaydi. A kubok o'yinlari yutqizdingizmi, demak musobaqadan chiqib ketasiz. Nasabda kubokdagi muvaffaqiyatli odimi chempionat o'yinlariga ijobiy ta'sir qiladimi? Albatta ta'sir qiladi. Men yana bir takrorlayman, aytamanku, 3 ta o'yindan beri g'alaba qozonganimiz yo'q edi. Shuning uchun bu yigitlarimizga katta dalda bo'ldi, psixologik tarafdan. Chunki o'zingiz bilasizlar, bizning muxlislar doim bizdan g'alaba kutadi va biz doim maydonga g'alaba uchun chiqamiz. Bitta iltimosim muxlislarimizga, doim zablon bo'linglar, yaxshi kunlarda ham, og'ir kunlarda ham sabr qilib kutinglar. Nasib bo'lsa, xudo xolasa, biz harakat qilamiz, qo'llarimizdan kelgancha hamma ishni qilamiz.
muxlislarimizni xursand qilish uchun. Shuhrat aka, xo'p, Nasaf o'yinga tayyorgarlik jarayonida standartlardan foydalanishni shug'ullandi deb aytib o'tdingiz so'zingizda. Lekin Lokomotiv himoyachisi darvozabonga to'pni tayyor qilib tashlab bergan vaziyatda erkin zarbada juda sodda foydalandi o'sha standartdan. Bunga munosabatingiz qanday? Bu nima desam bo'ladi? Unaqa vaziyatlar endi futbolistlar o'zlari biladi kimga qanday to'pni oshirishini. Endi bu bunaqa vaziyat bo'lishini birinchidan hech kim kutgani yo'q edi. Darvoza raqib darvozani oldi. Nima svobodni udar bo'lishini. Shuning uchun menimcha ozgina sovuqqonlik qilib o'sha standartni ijobiy tarafga bajarish kerak. Sharof juda kech maydonga tushmadimi? Sharofmi? Endi Sharof to'g'risida nima deyman? Endi bu yana bir bor aytaman-ku, bu yerda hamma shu bitta o'yinga bog'liq. Shuning uchun qaysidir ma'noda biz yigitlarni nima deydi? Rotatsiya qilishni ozgiroq shoshilmay nima qildik? Chunki o'zlaringiz ko'rdinglar, guvoh bo'ldinglar. O'yin davomida yigitlar yaxshi o'ynayotdi. Birontasiga bir qandaydir bir nima deydi? Pretenziyalar yo'q edi. Prosta endi nimani yigitlar charchoq paydo bo'lgandan keyin shu svejiroq o'yinchini chiqarish uchun bitta savol bor. O'sha siz o'zingiz aytdingiz. Nasafni o'zi aybdor, muxlislarga faqat g'alaba kerak. Keyingi o'yinlarda g'alabalar bermoqchimiz. Rahmat, rahmat kattakon. Rahmat. Bir narsa aytib beramiz, bugun ham juda o'rta bo'sh o'yin. Agar rekord bo'lsa, chunki Akmal Qazg'aboyning o'yinida qanday susayish bordi. Stanovich o'tgan yillarda zarbalar ham, gollar ham ko'rmayapmiz. Mana shu yerda savol bor. Juda bir ajoyib yosh o'yinchi bor, bunga rahmat. Yo'q, bizaga bugun unday ko'rinmadi, chunki Akmal ham, Marko ham bugun bizningcha yaxshi harakat qildi. Yaxshi harakat qildi. Ayrim vaziyatlar endi bo'lib turadi. Bu o'yin kimdir o'yinga berilib ketib, o'zining hududini tashlab ketadi. Nu umumiy olib qaratgan bo'lsak, Akmal bilan Marko o'zini nimasini a'lo darajada bajardi, o'zining vazifasini. Rahmatovga Murodbekka kelayotgan bo'lsak, u asta-sekin tiklanyapti. Jarohati jiddiy edi uni. Bugun o'zingiz ham guvoh bo'ldinglar. Zaxiraga olib qo'ydi uni. Nu, xudo xolasa harakat qilamiz yana keyingi o'yinlarda qay darajada tayyor bo'lsa, o'shanga qarab o'yinlarga tushirishga harakat qilamiz. Istagimiz Nazafni yana finalda ko'raylik. Rahmat, rahmat sizlarga. Ro'zuqul akani kayfiyati a'lo darajada. Jamoa bilan birga ham mashg'ulotlarda, ham nimalarda birgamiz. Qanaqa vaziyat bo'lmasa ham biz doim Ro'zuqul akani qo'llab-quvvatlaymiz. Shuning uchun boshqa aytayotgan gapim yo'q mening.